Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, qadrli obunachilarimiz. Mana bugun biz yana navbatdagi old ayvon romlarimizni установка sini tugatdik. Bu xonadonimiz Andijon viloyati Izboskan tumaniga o'rnatdik. Bu joyimizni размер i, uzunligi 6 metr, kvadrati 15 kvadrat joy. Uzunligi 6 metr. Romlarning bo'ylari 245, eshigini bo'yi 275. Mana, qadrli kuzatuvchilar, bu xonadonimizga Akfani originaldan Ducmoko degan profilimizdan qilib berdik. Xudo xohlasa, hamma yog'i juda ham chiroyli holatda o'rnashtirildi. Mana, ishlarimizni замок lari ham hammasi original. Chiroyli замок lardan qo'yib berdik. Ishlar choylari ham, Xudo xohlasa, mana, go'zal holatda keldi. Bu ishimizni jami oraligi 3 ta oralik. Ichkarida so'risi bor ekan. So'ridan pastdan mana 40 santimetr ko'tarib alkafollarni solib berdik. Ustunlarni doimgidek mana besak holatda alkafollar bilan chiroyli qilib o'rab berdik. Romlarni ochilishiga keladigan bo'lsak, mana har bitta oralardan bittadan ochildi. Mana, Xudo xohlasa, joylariga juda ham chiroyli holatda o'rnatildi. Mana, ustunni oldi profillari ham o'rta profillardan qo'yildi. Ustunlari ham mana chiroyli qilib, chiroyli o'rab qo'ydik. Mana, qadrli obunachilarimiz, ishimizga o'zlar ko'rib baho berasizlar. Xudo xohlasa, juda ham chiroyli holatda o'rnatildi. Ichki tomonlarini ham ko'rsataman. Mana, bu ichki tomonlari. Bu mana ichki holati. Hurmatli kuzatuvchilar, Xudo xohlasa, ko'rib o'zinglar bemalol baho berasizlar. Romlarni ham ochilishlari hamma yog'i go'zal holatda. Ruchkalarimiz ham doimgidek original. Ochilib yopilishlik robkalari yengil. Bu mana navbatdagi romlarimiz. Петля lari ham doimgidek mana original петля lar joylariga, Xudo xohlasa, mana judayam зазор lari chiroyli holatda keldi. Mana, qadrli kuzatuvchilar, bu ishimizni narxiga keladigan bo'lsak, общий narxi 9 million so'mga olib kelib o'rnatib berdik. Akfani originaldan, materiali Ducmoko, oynalari bir qavat yodviy. Общий narxi 9 million so'm, kvadrati 600 ming so'mdan to'g'ri keldi. Kanalda yangilar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xohlasa, oldinda yangiliklarimiz hali juda ham ko'p. Bizning telefon raqamlarimiz 90lik 545 88 01. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.